Oxir zamonning alomatlaridan. Odamlarning orasida ishonchi zaiflar ko'payib ketadi. Masjidlar ko'p, namozxonlar ko'p. Ana shu masjidga kelib namoz o'qiyotgan odamlarning uyiga kirsangiz, nimalarga guvoh bo'lasiz? Seriallar, tomoshalar, masxaravozlari, konsertlari, millionlagan просмотр lar, maza bemaza narsalar YouTube'da. Do'konlarga qarasangiz, muomalalarda odamlarni riboga yoki shunga o'xshagan ishlarga beparvoligini ko'rasiz. Yig'inlarga kiradigan bo'lsangiz, ma'siyatlar, erkak xotinda aralashishi, odamlar o'zlarini xohish istaklarini diniy vojiblardan ustun qo'yayotganligini ko'rasiz. Bularning barini sababi ishonchning, yaqinning zaifligi.